ichki ziyofatni narxi rekord darajaga oshib ketdi. Ya'ni 53,5 dollarga. Va Amerikada tug'ilgan o'zbeklar uchun mana shu bayram nimani anglatadi? Aytgancha, qani mani ko'rkam? Osha berdimi? Va buni omadi yo'q ekan, chunki aynan bu kurkani AQSh prezidenti Jo Bayden af qilmadi. Butun Amerikada katta skidkalar rasprodaja boshlanadi. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Teacher. Haqiqiy qora juma faqatgina bitta odamda bo'lgan. U ham bo'lsa Robinson Crusoda. Yildan boshlab Amerika Qo'shma Shtatlarida shukronalik kuni nishonlanadi. Tarix nihoyatda oson. Aynan shu yili Buyuk Britaniyadan Amerikaga eng birinchi odamlar kelib, Amerikada yashashni boshlaganida Massachusets shtatida. Lekin bu bayram ko'p marotaba o'zgartirilgan aynan uni kuni. Chunki uni ma'nosi nafaqatgina Xudoga rahmat deyish va shukronalik keltirish, balki butun jamiyatdagi odamlarga. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek kanaliga va New Yorkga xush kelibsizlar. Ushbu video orqali sizlarga shukronalik kunini mohiyati, qolaversa tarixi va Amerikada tug'ilgan o'zbeklar uchun mana shu bayram nimani anglatadi? Qolaversa Amerikada tug'ilgan o'zbeklar o'zlari mana shu bayram haqida ingliz tilida va o'zbek tilida yozgan she'rlarini ushbu video orqali sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Demak, videoni ko'rishni boshlaymiz va shukronalik kun haqidagi eng qiziqarli faktlar. Qolaversa, amerikalik o'zbeklar bu bayram haqida qanday she'rlar yozganini hozirimizda tomosha qilamiz. Demak, like'ni hozirdan bosib qo'yamiz va tomosha qilishni boshladik. 1863-yilda AQSh prezidenti Avam Linkon maxsus buyruq chiqarib, shukronalik bayrami davlat bayrami sifatida har yili noyabr oyining oxirgi payshanbasida nishonlanish belgilandi. In 1863, President Abraham Lincoln proclaimed Thanksgiving as a national holiday to be observed on the last Thursday of Thanksgiving. Qalblari yaqin bo'lgan, odoblari aql bo'lgan, barchaga namuna bo'lgan shukronalik muborak. Bayram shukrona kezar, yurtni anoqli bezar, maydon to'la odamlar. Shukronalik muborak. Shukronalik kuni Amerika Qo'shma Shtatlarida dindor bayram, ya'ni diniy bayram bo'lmaganiga 100 yildan oshdi. Aynan bu bayram amerikaliklar uchun shu narsaga sabab bo'ladiki, oila a'zolaridan xabar olish, ayniqsa yoshi ulug' insonlardan, bu jonlardan, bobo jonlardan kelib xabar olish va asosiysi oilani bitta joyga yig'ib, ular bilan birgalikda ovqatlanish. Har yili albatta kurka qo'yiladi stolga va har yili ushbu kechki ovqatni narxi oshib bormoqda. Bu yili oxirgi 35 yil davomida ushbu kurka bilan bog'liq bo'lgan kechki ovqat, kechki ziyofatni narxi rekord darajaga oshib ketdi. Ya'ni 53,5 dollarga. Lekin yana bir marta aytib o'taman, Amerika Qo'shma Shtatlarida shukronalik kuni bu diniy bayram emas. Har qanday millatlar, elatlar hamda dinlar vakillari bemalol ushbu bayramni nishonlanishadi, chunki eng asosiysi butun oilani bitta joyga yig'ib, ular bilan suhbatda bo'lish va nafaqatgina yaratgan egamga, balkim ota-onalarga, yoshi ulug' insonlarga minnatdorchilik bildirish. Mana shunday gaplar ushbu videoni tomosha qilishni davom ettiramiz. Now potatoes big and white, mashed till they are soft and light, cranberries so tart and sweet, what the turkey we must eat, pickles zest and them all line, for dessert a pumpkin pie, golden brown and spicy sweet, what a fine Thanksgiving treat. Yana eng kichik yosh iste'dod deymiz desak bo'ladi, bu tohiru iroda. This isn't just a turkey, as everyone can see, I made it with my hand, which is part of me. Happy Thanksgiving Day! Wow.
islamayman achchiq o'tmishni mahkum zabon mahkum tilimni navoiylar she'r yozar yana tan oldilar o'zbek tilimni a'lo o'quvchilarni topshirdi respublikasining birlashgan millatlar tashkilotidagi diplomatlarimiz shunday chiroyli savollar bilan kelishdi start nomilardan yana bir marta mahalla uyisi jamiyati nomidan Ziyovat o'quv markazi nomidan Baxtiyor aka, Rashid sizlarga katta rahmat. Bir sizlarni olqishlaringizni so'rab qolaman biz mehmonlarga. Shukronalik kunida stollarga aynan kurka qo'yiladi. Nima uchun aynan kurkani go'shi? Bu haqida bir afsona bor. Ya'ni Angliyaning qirolichasi Yelizaveta unga bir yaxshi yangilik kelgan. Buyuk Britaniyaga qarshi Ispaniyalik armada katta bir korabl yaqinlashgan paytda u cho'kib ketganligi haqida yangilikni eshitgach, u aytganki, eng o'sha paytda qimmat menga ovqatni tayyorlanglar, ya'ni g'ozdan bo'lgan taom. G'ozni tayyorlashgan, lekin shukronalik kunini nishonlamoqchi bo'lgan o'sha paytda ambitionlar Amerikaga kelgan paytda ular ancha qidirishgan g'oz go'shini, lekin g'oz u paytda bo'lmagan, u paytda ocharchilik bo'lgan. Ular juda sovuq paytda kelishgan va unda atrofida yashayotgan hindular kurkani topib berishgan va o'shandan boshlab 1620-yildan boshlab aynan shukronalik kunida mana shunda kurkalarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Aytgancha, qani mana kurkam. Osh berdimmi? Osh soldimmi? Qolganini. Mana mana. Demek kurkani yiyotganimni agarda ruxsat bersangiz sizlarga ko'rsatmayman, chunki keyin ko'z tegandan keyin yana qornim og'rib qolmasin. Demek nima uchun aynan kurka shukronalik kunida qo'yilishini biz bilib oldik. Ushbu videoni tomosha qilishni davom ettiramiz. Ulkan kema 102 ta inson olib kelar. Hindular o'z quchog'ini ochar, chiqishdan sog'omon chiqar. Shu sabab Amerika bu bayramni qadrlar. Shukronalik bayrami deb atab, to'ni qo'shnilar kelar. Kurka atrofini o'rar, kattalar va bolalar. Shukronalik kunida nafaqatgina shukronalik haqida she'rlar, balki o'zimizning milliy she'rlar ham albatta esga olinadi va Amerikada tug'ilgan o'zbeklar. Bu she'rlarni qay darajada yaxshi bilishadi, bu narsani hozir ushbu she'rning birinchi qismini Farzonadan, ikkinchisini esa Javohirdan eshitamiz. Marhamat. Dar hingdir ming asrlar ichra pinhon o'zbegim. Senga tengdosh pomiru oq soch tiyonshon o'zbegim. So'ylasin Afrosiyob u, so'ylasin Urxun hata, ko'kna tarix shodasida bitta marjon o'zbegim. Al-Biruni al-Xorazmi al-Farob avlodidan. Asli nasli balki uzluk, balki tarxon o'zbegim. Davom etamiz videoni tomosha qilishni va hozirdan bitta layk sizlardan o'rganib ketsin. Demek bu yili Amerika Qo'shma Shtatlarida qurol orasida 50 millionta kurka sotib olingan. Va ikkita donasi shaxsan prezident Biden tomonidan afv etilgan. Demek har yili mana shunday bir odat bor, ibodat bor. Amerika prezidenti ikkitagina kurkani afv etadi va bu juda bir chiroyli kurkalar ularni oxirgi yod kelishadi, undan oldin mehmonxonani saqlashadi, keyin maxsus firmaga yuborishadi, keyin ularni omadi kelib, ularni shaxsan prezident afv etganiga. Lekin aynan bu yilgi ikkita kurka tarixga kirdi. Chunki ikkalasi ham emlandi, ikkalasi ham koronavirusdan vaksina qilindi. Hozirda esa men orqamda o'tirgan Amerikada tug'ilgan o'zbeklarga e'tibor berildi. Qanaqa bo'lib qolishi. Mana shu kurkaga qarab juda ham rahmim kelib ketyapti, chunki bu kurka o'sha bu yili 50 millionta kurkani ichiga kirib ketadi, so'yilgan kurkalar ichiga va buni omadi yo'q ekan, chunki aynan bu kurkani AQSh prezidenti Joe Biden af qilmadi, boshqalarini af qildi. Lekin bu kurka bugun maxsus qasabxonada, demak, aynan halol tarzda so'yilgan. Shuning uchun bu narsaga ham tashkilotchilar alohida e'tibor berishgan. Demak, hurmatli do'stlar, hozirda ruxsatingiz bilan biz harakat qilib ko'ramiz. Amerikada tug'ilgan o'zbeklar bilan ularga aytmagan holda suhbatlashishga. Kelishdingmi? Boshladik. Hi. What is your name?
Javhar. Javhar. Huh? Tell me about yourself. Do you know Uzbek language? Uzbek tilida bemalol gapirasizmi? Ha. O'zingiz haqingizda gapirib bering menga. Necha yoshdasiz? 6. 6 yoshda? Demak, yaxshi. Oilada qaysi tilda gaplashasizlar? O'zbek tilidami, ingliz tilidami? O'zbek tili. O'zbek tilida. Ha, demak, maktabda ingliz tilida. Ha. Juda yaxshi. Ha, katta bo'lganingizda kim bo'lasiz? Shunaqa kasb, bu yangi kasb. Degan yangi kasb, demak, shunaqa kasb bo'lmoqchi hech qiziq. Keling, rahmat sizga Javhar. Come. What is your name? Umida. Umida. Do you speak Uzbek, English? Uzbek or English? Uzbek. Uzbek. Okay. Umida xon, yoshingiz nechida? Nima? Yoshingiz nechida? 7. 7. Juda yaxshi. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Teacher. Teacher. O'qituvchi bo'lmoqchi ekanlar. Demak, Amerikada tug'ilgan o'zbek bolalariga agarda o'zbek tilida savol bersangiz ham, ba'zida ingliz tilida javob qaytarishi mumkin. Bu tabiiy holat. Thank you. Rahmat sizga. Ha. Ismingiz? What is your name? Fayoz. Fayoz. How old are you? 5. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz ismingiz? Jasbek. Necha yoshdasiz? 9. O'zbek tilida gaplashasizmi uyda yoki ingliz tilidami? Ingliz tilida. Ingliz tilida. Hech qiziq yo'q. O'zbek tilini qayerdan bilasiz bo'lmasa? O'zbek tilini. Ha? Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Ayam. Ha? Ayam. What kind of profession would you like to choose in the future? A teacher. Teacher. A teacher. O'qituvchi bo'lmoqchi ekanlar. Qarang, bizning hamma bolajonlar o'qituvchi bo'lishmoqchi. Thank you very much. Katta rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu. Va alaykum assalom. Ismingiz nima? Akobir. Akobir. Akobir, uyda qaysi tilda gaplashasizlar? O'zbekcha. O'zbek tilida. Juda yaxshi. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Engineer. Engineer. Juda yaxshi. Yoshingiz nechida? 12. 12, ya'ni 12. Yaxshi. Keyinchalik o'zi O'zbekistonga borganmisiz? Ha. Ha? Necha marta? 3-chi marta, 3 marta borganman. 3 marta. Yoqdi O'zbekiston? Ha. Yana borasizmi? Ha. Barakalla. Davom etamiz. O'z vaqtida ba'zi bir prezidentlar tomonidan to'g'ri qabul qilinmagan edi Amerika Qo'shma Shtatlarida. Albatta, eng birinchi prezident Jorj Vashington bu bayramni 26 noyabr kuni nishonlash kerak deb aytgan edi. Lekin undan keyin 3-chi prezident Thomas Jefferson bu bayramni umuman nishonlamaslikka harakat qilardi, chunki u paytda bu bayram faqatgina diniy xarakterga ega edi. Va Thomas Jefferson hamisha aytardi: "Davlat va din o'rtasida umuman hech qanaqa bir aloqa bo'lmasligi kerak. Ikkalasi ham alohida bo'lishi kerak. Din hech qachon davlatni, demak, siyosatiga aralashmasligi kerak" degan holda bu bayramni umuman yo'q qilgan edi. Lekin Amerika 16-chi prezidenti Abraham Lincoln o'z vaqtida aynan mana shu bayramni payshanba kunlari, demak, har bir yilni noyabr oyini 4-chi payshanbasida aynan bu bayram nishonlash haqida e'lon qilgandi. Lekin bundan keyin prezident Roosevelt tomonidan boshqa o'zgarishlar kiritib, oxiri 23 shtat boshqachasiga nishonlashni boshlashdi. Qolgan, demak, shtatlar boshqachasiga nishonlashni boshlashdi. Keyin 1941 yilda Amerika Qo'shma Shtatlarining Kongressi tomonidan maxsus hujjat chiqdi, qonun, ya'ni maxsus bir bill shukronalik kuni bo'yicha. Va har yili 1941 yildan boshlab Amerika Qo'shma Shtatlarida xuddi bugunga o'xshab shukronalik kuni noyabr oyini 4-chi haftasida, ya'ni payshanba kunida nishonlanadi. Payshanbadan keyin juma kun, qora juma deyiladi. Bu qora juma 1966 yildan beri bu tushuncha kiritilgan edi. Shu yerda, aynan Nyu-Yorkdan sal nariyoroq bo'lgan shtatda, Filadelfiyada. Nima uchun? Chunki aynan mana shu qora juma kuni shukronalik kunidan qaytayotgan odamlar yo'llarda katta trafik va probkalar,
yaratishgan va shoferlar, taksistlar bunisini juda ham yomon ko'rgan. Nima uchun? Chunki aynan shukronalik kunidan keyin butun Amerikada katta skidkalar, raspradaja boshlanadi va bemalol yangi yilga demak sovg'alarni sotib olish jarayoni boshlanadi. Shuning uchun trafik nihoyatda ko'p bo'lganligi uchun 1966-yilda Filadelfiyani taksistlari aynan bu jumaga qora juma degan nom qo'yishgan. Shaxsan men bu narsaga qo'shilmayman chunki umuman qora juma yo'q degan narsa deb o'ylayman va magazinlar tomonidan bo'lgan skidkalar bu yolg'on deb o'ylayman. Chunki eng haqiqiy qora juma faqatgina bitta odamda bo'lgan. U ham bo'lsa Robinson Crusoe'da. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqat dislike'ni adashtirmagan holda va Mr. Otabek TV kanaliga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozirning o'zida ushbu kanalga obuna bo'lishingiz mumkin. Hozircha bepul. Ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish. Rus tilida podpisatsiya, inglizda subscribe. Buni shunaqini bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Buni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham turdim? Mr. Otabek TV kanalida va Amerikada, Nyu-Yorkda shukronalik kunida ko'rishganda. Ko'rishguncha.